Socially Design Academy. Darslarimizni davom ettiramiz. Bugun biz sizlar bilan mana bu bo'limni tayyorlab chiqamiz. Hozir biz mana bu kartlarni yasab o'tamiz. Xo'p, demak, boshladik. Rektangl chizib olaman. Va yana bitta ustidan rektangl qo'shaman. Ya'niki duplikat qilib oldim. Xo'p. 20 piksel bo'lishi kerak. Bu qismda ham 20 piksel bo'lishi kerak. Xo'p, cho'zaman ozgina. Va ma'lumotlarni kiritib o'taman. Xo'p, razmeri 24 piksel, qalinligi semibold. Masofasi 20 piksel bo'ladi. Xo'p, mana bunda yana bitta duplikat qilib oldim. Bundagi razmeri 20 piksel. Xo'p, buni ma'lumotlarni o'zgartiramiz. Qalinligi medium. Yana bitta duplikat qilib oldik. Razmeri 16 piksel bo'ladi. Xo'p, masofasi 15 piksel, bundagi masofasi 30. Bundan yana bitta duplikat qilib oldik. 1.5, ya'niki 5.0. Xo'p, yana bitta rektangl chizib olamiz. Qora rangda 24 razmerda. Masofasi 5 piksel va gruppa qilib qo'ydik. Bu bilan bir chiziqda turishi kerak. Tekislab olamiz. Shunday. Va pastdagi masofasi esa 35 piksel bo'lishi kerak. Orqa fondagi rektangl radiusi 12 piksel va bundagi radiusi esa 10 piksel bo'lishi kerak. Xo'p, umumiy gruppa qilaman va yana 3 dona duplikat qilib olaman. Hammasini yuklab turib masofasini to'g'rilaymiz va ana endi mana bu yerdagi tekstni yozib o'tamiz. Razmeri 48, qalinligi esa semibold. Undagi masofa 60 piksel, bundagi masofasi esa 120 piksel bo'ladi. Xo'p, mana bundan bitta knopka kopya qilib olaman, bu yerga esa paste tashlab olaman. Xo'p, tekstlayman va ma'lumotlarni o'zgartiramiz. Xo'p, tayyor bo'ldi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar. Socially Design Academy.